Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tashabbusi bilan navbatdagi press-tur Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasida tashkil etildi. Press-turni boshqarma axborot xizmati boshlig'i polkovnik Shuhrat Jalolov ochib berib, media tadbirning borishi bilan yig'ilganlarni tanishtirdi. Shundan so'ng so'zga chiqqan ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i polkovnik Karomat Rajabov press-tur kun tartibi bilan yig'ilganlarni tanishtirib, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tomonidan joriy yilning o'tgan davrida amalga oshirilgan ishlar, erishilgan yutuqlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar borasida ma'lumot berdi. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, bugun viloyatda mavjud 544 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida 562 nafar profilaktika inspektorlari faoliyat ko'rsatadi. Bugungi kunda viloyatda profilaktika xizmati xodimlari tomonidan jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash borasida qator ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Birgina misol, profilaktika inspektorlarining ish ko'rsatkichlari bo'yicha ishlab chiqilgan KPI, ya'ni reyting baholash tizimida 2024 yil 9 oy yakunlari natijalariga ko'ra Buxoro viloyati respublikada 14 ta hudud ichidan birinchi o'rinni egalladi. Xuddi shuningdek, viloyatimizda Peshku tumani 13 ta shahar tuman ichida birinchi o'rinni qo'lga kiritib turibdi. Press-tur davomida ommaviy axborot vositalari vakillari shahar tuman profilaktika inspektorlari bilan onlayn yo'riqnoma jarayonini kuzatishdi. Bunda ishtirokchilarga yo'riqnoma o'tkazish tartibi to'liq tushuntirildi. Shu bilan birga ommaviy axborot vositalari vakillari E ma'muriy ish, E ijtimoiy profilaktika, E muhokama elektron platformalarining ishlash tartibi, ushbu loyihalar amaliyotga tatbiq etilganidan so'ng erishilgan natija va ish samaradorligiga qilgan ijobiy ta'sir xususida ma'lumotlar bilan tanishdi. Shuningdek, tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlarni hisobga olish yagona axborot tizimi moduli doirasida viloyatda amalga oshirilayotgan ishlar borasida ham atroflicha axborot berildi. Huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi bilan tashkil etilgan press-turning navbatdagi manzili Buxoro shahridagi Oydin Nur oilani ijtimoiy huquqiy himoyalash markazi bo'ldi. Bu yerda ichki ishlar boshqarmasi hamda markaz hamkorligida og'ir ijtimoiy ahvolda qolgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, oilaviy, maishiy tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan, odam savdosi qurboniga aylangan mehnat muhojirlari, ilgari sudlanganlar va yakka yolg'iz ayollarga ko'rsatilayotgan amaliy yordamlar xususida ma'lumotlar berildi. Albatta, biz o'z faoliyatimizni qator davlat organlari yordamida amalga oshiramiz va eng yaqin hamkorlarimizdan biri bu ichki ishlar boshqarmasi hisoblanadi. Nimada bu hamkorlik namoyon bo'ladi? Agar 02 ga yoki uchastka noziriga ayol tomonidan tazyiqga uchragani, zo'ravonlikka uchragani yoki biror notinch holati to'g'risida xabar yetganida o'sha joyda borib aniqlash jarayonida uchastka nozirlari agar fikrga kelishsa-ki, bu ayolni o'sha muhitdan olib chiqish kerak, chunki u noxush holatlarga olib kelishi mumkin qolsa agar degan fikrga kelishsa agar, albatta ular bizni boshpanaga vaqtincha yashashi uchun olib kelishadi. Bundan tashqari, demak, yashab turgan vaqtida ichki ishlar xodimlari tomonidan himoya orderi rasmiylashtiriladi, ayolga zarurat tug'ilsa agar sudmed ekspertizaga yo'llanmalar rasmiylashtiriladi. Eng asosiysi shundaki, uni boshpanaga olib kelib qo'yilgandan keyin hech bir tashkilot shu bilan esdan chiqib bo'ldi, men boshpanaga joylashtirdim, meni ishim shu bilan bitdi degan prinsipda ishlamaydi. Bu uchun men juda katta minnatdorchiligimni bildiraman, chunki ayol o'ziga kelgancha, o'zini tiklagancha, mana shu travmalardan xoli bo'lganicha uni har tomonlama qo'llab-quvvatlab, uni bir o'zi emasligini, u haqiqatan ham kuchli himoya ostida, unga befarq bo'lmagan odamlar orasida ekanligini ta'minlash eng muhim vazifa hisoblanadi. Bizning markazimiz tomonidan mana shu vazifani bajarishga juda katta xizmatlar yo'lga qo'yiladi. Press-tur ishtirokchilari mazkur shelterda vaqtincha yashayotgan ayollar bilan ham suhbatlashdi, ularga ko'rsatilayotgan yordamlar bilan tanishdi. Men 2022 yil kelgan edim shu yerga. Juda yomon ahvolda kelgandim, oilaviy muammolarim bilan. Keyin bu yerga keldim, bu yerdagi hamma ishchilar yaxshi, Xudoga shukur, menga ko'p tomonlama moddiy, ma'naviy, har tomonlama yordam berdilar. Ko'proq shu Shahnoza ixtiyorimdan shukri yordam berdilar menga, kattakon rahmat aytaman. Qizchalarimni metrikasi yo'q edi, qizchalarimga metrika olib berdilar.
ikinci kızcam namazası yok idi ozgina. Şunu davolatishga yordam berdiler. Ancha menga yordam qildilar bular. Bulardan minnatdorman. Siz oilaga zo'ravonlikka uchragansiz. Ha. Shunaqa bo'lgan. Shu erim bilan ko'pincha shu muammo bo'lganda ichib kelib ana qilardi. Boradigan joyi yo'q edi. Qanday ishlaysiz tashkilot? İndi ichki ishlar organlaridan eshitib shu yoqqa kelgan edim da. Hozir ahvolim juda yaxshi, Xudoga shukr, o'zimni o'nglab oldim, ishlarimni yo'lga qo'yib oldim, Allohga shukr, hammasi yaxshi. Nimalarni o'rgandingiz? Nima bilan bandsiz? Ha, hozirda shu pishiriq bilan bandman. Ha, shu yerda tashkil qilingan sexda shu pishiriq bilan bandman. Ana daromadim yaxshi. Xudoga shukr, hammasi ishlarim yaxshi bo'lib ketdi, Allohga shukr. Uy masalasi bo'yicha ham hozirda endi shu masala bo'yicha yuribmiz. Nasib bo'lsa u ham bitadi degan. Yordam berishadi unga ham. Nasib bo'lsa unga ham yordam berishadi. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi 1984-yilda tashkil qilingan. Ommaviy axborot vositalari vakillari shu kuni ushbu markazning faoliyati bilan ham yaqindan tanishdi. Bu yerda ota-ona yoki ota-ona o'rnini bosuvchi shaxslar nazoratisiz va qarovsiz qolgan, ijtimoiy jihatdan xavfli ahvolda bo'lgan oilalarda yashayotgan hamda davlat va jamoatchilik yordamiga muhtoj bo'lgan voyaga yetmagan yoshlar bilan ishlash borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar xususida ma'lumotlar taqdim etildi. Voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga qabul qilingan bolalar birinchi navbatda shaxsiy ko'rikdan o'tkaziladi. Shaxsiy oydinlik kiritish maqsadida shaxsiy undan ma'lumotlar olinadi-da, ota-onasiga xabar beriladi. Birinchi navbatda ota-onasi agar uyi qolib qolgan bo'lsa, xavotir olmasligi, shu yerda markazdan olib kelinganligi to'g'risida xabar beriladi. Shaxsiga oydinlik kiritilgandan keyin tibbiyot xonamiz bor. Bizda mavjud markazimizda tibbiy tekshiruvdan bola jarohati bor yo'qmi, jabrlanganmi, ko'chada jo'ravonlik qurboni bo'lganmi yoki o'zini ota-onasi tomonidan tazyiqqa uchraganmi tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Bolamizda tanasida tan jarohat izlari bo'ladigan bo'lsa 102 ga xabar qilinadi, xabarnoma qilinadi-da, bu bo'yicha birlamchi ishlar amalga oshiriladi. Undan keyin bolani shaxsiy ko'rikdan o'tkazilgandan keyin psixologimiz bola bilan suhbat o'tkazib, bola ichkari psixolog yordamida shaxsiy psixolog suhbatdan o'tkazilib, agar qarovsiz, nazoratsiz qolgan yoki shaxsini yashirgan taqdirda psixolog yordamida uni shaxsiga oydinlik kiritiladi. Bola bilan bu yerda bir oy mobaynida markaz psixologi, universitet psixologlari ishlov olib boradi. Bu yerda bir oy saqlanadigan bolalar abitgacha dars mashg'uloti o'tkazilib, qiziqishi bo'yicha bizning Momino markaz bilan memorandumimiz bor. Bepul kurs mashg'ulotlari o'tkazib beriladi 3 oy mobaynida. Markazda vaqtincha yashayotgan voyaga yetmaganlar uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Ular bu yerda bo'lib turgan vaqtlarida umumta'lim fanlaridan dars mashg'ulotlarida ishtirok etishadi. O'z qiziqishlariga ko'ra kasb-hunar sirlariga o'qitiladi. Ota-onam meni qarovsiz qoldirganligi sababli Toshkent shahriga ishlash uchun ketdim va qarovsiz qolganim uchun ko'chada ichki ishlar xodimi meni bu yerga olib kelishdi. Sharoitlari yaxshi. 15 gündən beri şu yerdəmən. 17 yaşdəmən, ata-onam bilən kilişi olmayman, onam dedəm aloxu da yaşaşadı. Mən bunu qıttaqıqan, o üçünəm kilişi olmayman. Maqsadım okumaq çıman, okuşka kiraman, kasinət olub bulmaq çıman, bətdən çıxıb kin. Press-tur ishtirokchilarining keyingi manzili Buxoro tumani Raboti Qalmoq mahalla fuqarolar yig'inidagi mahalla huquq tartibot maskani bo'ldi. Raqamlashgan obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida qaytadan bunyod etilgan maskan ommaviy axborot vositalari vakillarining diqqat markazida bo'ldi. Jarayonda bugungi kunda aholining ijtimoiy-iqtisodiy muammolariga yechim topish, hududda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish hamda mahalla yettilik vakillarining hamkorligidagi ish faoliyati bilan tanishildi. Raboti Qalmoq mahallasi to'liq kameralashtirilgan bo'lib, ushbu zamonaviy kameralar profilaktika inspektorning xizmatxonasiga integratsiya qilingan. Press-tur ishtirokchilari ushbu tizim bilan ham yaqindan tanishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqlash va uni samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida axborot tizimlarini integratsiya qilish orqali ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni elektron shakllantirish, ko'rib chiqish va hisobini yuritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi va Ichki ishlar vazirligining 2021-yil 29 sentyabr kunidagi qo'shma qarori imzolangan. Mazkur qo'shma qaror asosida 2020
2021 yil sentyabr oyidan boshlab profilaktika inspektori tomonidan ko'rib chiqiladigan ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni to'liq elektron shaklga o'tkazilishi, shuningdek, profilaktika inspektorlarining sud majlislarida masofaviy mobil video konferens aloqa tarzida qatnashish tartibi joriy etilgan. Unga ko'ra, yashash manzili sud binosidan uzoq joylarda yashaydigan, sudga kela olmasligi bo'yicha uzrli sabablari bo'lgan hollarda ma'muriy ish hujjatlarining skaner varianti e-ma'muriy ish tizimi orqali bazaga yuklanadi va sud tomonidan qabul qilinib, sud muhokamasi vaqti belgilanadi. Rabot Qalmoq mahalla huquq tartibot maskanida bo'lgan ishtirokchilar media tur doirasida onlayn sud jarayonlarini ham kuzatishdi. Buxoro viloyati hududida jami 33 ta hozirgi kunda mahalla huquq tartibot maskanlari tashkil etildi. Mahalla huquq tartibot maskani bu ya'ni har 5 ta mahalla hududi 5 ta mahallani o'ziga qamrab oladi. Mahalla huquq tartibot maskaniga profilaktika katta inspektorlarimiz rahbarlik qiladi. Mahalla huquq tartibot maskanida bundan tashqari profilaktika katta inspektordan tashqari post patrul xizmati xodimi, tezkor vakil, probatsiya bo'limi xodimi hamda xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarimiz faoliyat olib boradi birga hamkorlikda. Yani hozir o'zlaringiz ham guvohi bo'ldingizlar, mahalla huquq tartibot maskanimizni faoliyati bilan tanishdingizlar. Bu har bitta shahar tumanda har xil, ikkita qaysidir shahar tumanda bu mahalla tuman hududidagi tayanch punktlarini sonidan kelib chiqib tashkil etilgan. Xuddi shunday har bitta mahalla huquq tartibot maskanida hozir tanishganlaringizdek prezidentimizda o'sha 60-79 insonli qarorlardan kelib chiqib, undan tashqari O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi hamda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligini qo'shma qarori asosida o'sha fuqarolarning ortiqcha ovoragarchiligini oldini olish, sarf-xarajatini oldini olish maqsadida har bitta tayanch punktida hamda mahalla huquq tartibot maskanlarida onlayn sud jarayonlari o'tkazish belgilab qo'yildi, tashkillashtirildi. Hozirgi kunda o'sha viloyatimizdagi jami 544 ta mahalladan 501 ta mahallamizda optik tolali internet tarmog'iga ulangan profilaktika inspektorlari ma'muriy ish materiallarini o'sha tuman o'zidan o'tirgan joydan sudga onlayn tarzda yuklaydi. Sud ma'muriy ish materiallarini elektron tarzda qabul qilib oladi hamda belgilangan kunda mazkur ma'muriy ish materiallarini onlayn tarzda, ya'ni o'sha sud jarayoniga qatnashadigan, ishtirok etadigan taraflar tuman sudi binosidan emas, to'g'ridan-to'g'ri profilaktika inspektorining xizmatxonasidan ortiqcha ovora bo'lmasdan shu yerdan qatnashib sud jarayonlari onlayn tarzda o'tkaziladi. Hamda sud tomonidan ma'muriy ishlar mazmunan ko'rib chiqilib, tegishli sud tomonidan qarorlar qabul qilinadi. Davlatimiz rahbarining joriy yil 31 may 1 iyun kunlari Buxoro viloyatiga tashrifi chog'ida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida profilaktika inspektorlari uchuvchisiz uchadigan apparatlar bilan ta'minlandi. Press-tur davomida ushbu tajriba ham o'rganildi. Bunda mahalla hududida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish, jamoat tartibini saqlash, xizmat samaradorligi va tezkorligini oshirish, turli nostandart vaziyat va hududlarda fuqarolar xavfsizligini ishonchli ta'minlashda dronlarning ahamiyati yuqori bo'layotgani alohida ta'kidlandi. Shundan so'ng viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda viloyat hokimligi xotin-qizlar boshqarmasi bilan hamkorlikda ishlab chiqilgan qo'shma dastur asosida ayollar jinoyatchiligini oldini olish maqsadida tashkil etilgan Muqaddas ayol mobil targ'ibot guruhining faoliyati bilan tanishildi. Shu bilan birga press-tur ishtirokchilari ushbu mahalladagi ishsiz xotin-qizlarning bandligini ta'minlash maqsadida tashkil etilgan tikuvchilik korxonasida ham bo'lishdi. Press-tur doirasidagi so'nggi manzil Rabot Qalmoq mahalla profilaktika katta inspektori kapitan Shahob Ismoilovning xizmat uyi bo'ldi. Bu yerda xodim hamda uning oila a'zolari yashash uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishilib, ular bilan samimiy suhbat olib borildi. Jo'rtog'im profilaktika inspektor bo'lib ishlaydilar shu mahallada. Shu ilgari uzoqdan qatnardilar. Hozir xudoga shukur, hammalarga rahmat. Ko'chib kelganimizdan keyin ishga joylashish uchun katta yordam berdilar. Rahmat. O'g'ilchalarni bog'chaga joylashtirish uchun ham yordam berdilar. Rahmat hammalarga. Press-tur davomida ommaviy axborot vositalari vakillari, mustaqil jurnalist va blogerlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga javob olishdi va tizim samaradorligini oshirishga doir bir qator takliflarni bildirishdi. Ular tomonidan bildirilgan takliflar yuzasidan zaruriy chora-tadbirlar belgilab olindi. Huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi hamda uning quyi tizimlarida amalga oshirilayotgan ishlar, ya'ni o'sha mahallalarimizda aynan o'sha eng quyi tizimda faoliyat olib borayotgan profilaktika inspektorlarimiz hamda ular bilan birgalikda faoliyat olib borayotgan mahalla yettilik vakillarining ish faoliyati xususida axborot berish hamda aynan profilaktika xizmati sohasiga kiritilayotgan bugungi kundagi o'zgarishlar
amalga oshirilayotgan islohotlar, bundan tashqari sohani raqamlashtirish orqali innovatsion texnologiyalarni olib kirish yuzasidan olib borilayotgan manzilli ishlar yuzasidan tanishtirish uchun press-tur tashkil qilindi. Press-tur davomida turli manzillarda o'sha mana shu ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalist hamda blogerlar orqali tizimda olib borilgan ishlarni bevosita ko'rsatib berdik deb o'ylayman. Jarayonda ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalist, blogerlar tomonidan bir qator o'sha savollar berildi. Mana shu savollarga to'liq o'sha tushuntirishlar berilib, umuman jamoatchilikni mana shu sohada olib borilgan ishlar bilan to'liq tanishtirdik deb o'ylayman. Press-tur davomida jurnalist va blogerlar Ichki ishlar boshqarmasining eng muhim sohaviy tizimi bo'lgan huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi ish faoliyati va sohaga joriy etilayotgan yangiliklar bilan yaqindan tanishish imkoniga ega bo'lishdi.